Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan yangi darsimizni boshlaymiz. Bugun 13-chi darsimiz. Albatta bu 13-chi dars deganda 13-chi ma'ruzalar bilan birgalikda hisoblaganda 13-chi darsimiz. Orada juda ham ko'p masala darslari ham bo'lish kerak. Endi qo'ldan kelgancha faqatgina doskaga mana shu mavzu darslarini olib boshlaymiz. Demak, mavzularimiz davom etar ekanmiz. Bugun konsentratsiyalarni o'tib beraman. Undan oldingi qismda eritmani birinchi qismini o'tgandik. Ana endi ikkinchi qism bugun eritma konsentratsiyalari. Konsentratsiyalar nimaligini bilishdan oldin sizlar bilan ozroq shu mavzuga hayotiy misollar tariqasida yaqinlashishga harakat qilib ko'raman. Tabiatda tasavvur qilinglar, magazinga kirdingizlar. Hamma narsaning o'zining standarti bor. Misol uchun Korzinkaga kirdingiz yoki bo'lmasa qaysidir supermarketga kirsangiz narxlar yozib qo'yilgan bo'ladi. Hamma narsa narxi yozilgan bo'ladi. U keyin necha kilogrammligi uchun yozib qo'yilgan bo'ladi. Misol uchun yozib qo'ygan bo'ladi, 1 kilogram shakarning narxi 5000 so'm. To'g'rimi? Siz bilasiz, 1 kilogram shakar 5000 so'm. Lekin siz majbur emas, siz aynan 5000 so'mlik shakar olib chiqib ketishga. Yoki aynan yo'lda 1 kilogram shakar bor degani emas. 1 kilogram shakar 5000 so'm degan ma'noni bildiradi. Demak, meni tushunyapsiz deb o'ylayapsiz. Men o'ylayapman, mana shu konsentratsiyaga yaqinlashyapmiz sekin-sekin. Demak, siz shakarni ko'rdingiz, bu yerda bir dunyo shakar bor, lekin 1 kilosini narxi 5000 so'm yozib qo'ygan. Bu degan bir qopda 1 kilo shakar bor va u 5000 so'm degani emas. Tushunyapsizlarmi? Konsentratsiya ham xuddi shunday narsa. Shunga o'xshashroq narsa. Shular haqida hozir sizlar bilan batafsil to'xtalishga harakat qilamiz. Yanada yaqinlashishga harakat qilib ko'ramiz sizlar bilan. Ana endi tasavvur qilib ko'ringlar. Misol uchun endi konsentratsiyam o'ziga kelar ekanmiz, aniqroq. Hidrolife suvlar ichgansizlar, to'g'rimi? Misol uchun 1 litrlik Hidrolife suvni ichgansiz, 2 litrlik, 3 litrlik, misol uchun 10 litrlik Hidrolife baklashka idishlardagi suv bo'lsin. O'sha suvlarga qarasanglar, misol uchun magniyonni, kalsiyonni miqdorlari berib qo'yilgan bo'ladi. Ya'ni qaysi ionlar bo'ladi, o'sha ionlarning miqdori berilgan bo'ladi. Qarasanglar yozib qo'ygan bo'ladi, kalsiy 2+, magniy 2+. Shuncha milligram litrda deb yozib qo'yilgan bo'ladi. Mana shular g'ard konsentratsiyasini o'zi. Ya'ni u degan nima degani? 1 litr suvda misol uchun 2 milligram kalsiy bor degani. 2 litr misol uchun berib qo'yadi, ya'ni 1 litr suvda 10 milligram magniy ionlari bor deb berib qo'yadi. Misol endi aniqini bilmayman, hozir oldimda yo'q. Lekin necha litrli idishga qarasangiz, hammasi bir xil o'zgarmaydi. 1 litrligida ham shu, yarim litrligida ham shu, 2 litrligida ham, 3 litrligida ham, misol uchun bo'lsa agar o'shanaqasi 10 litr va hokazo 1000 litrligiga qarasangiz, xuddi shu son yozilgan bo'ladi, boshqacha yozilgan bo'lmaydi. U nima degan ma'noni bildiradi? Siz 1 litr uchun yozilgan bo'ladi, sizda necha litr bo'lsa, o'sha o'zingiz uchun keraklisini hisoblab olasiz. Ya'ni u sonlar yo'q sonlar, konsentratsiya deganda yo'q son nazarda tutiladi. Ya'ni konsentratsiya son emas, shunchaki ko'rsatkich. Tushunarlar? Ya'ni boya aytib o'tganimdek, 1 kilo shakari 5000 so'm bo'lsa, u shakarni baholab qo'ymaydi. Shunchaki shakarni siz arzon qimmatligini bilib bo'ladi. Ya'ni misol uchun 3 xil shakar turibdi, 4000, 5000, 6000. Misol uchun siz qarab turib, 4000lik arzon ekan, 5000lik qimmat ekan, o'rtacha ekan, 6000lik qimmat ekan deb bilasiz. Konsentratsiyalar ham xuddi shunday. Har xil konsentratsiyalar bo'lsa, konsentratsiyasi yuqoriroq bo'lsa, qancha shuni ichida erigan modda ko'proq degan ma'noni bildiradi. Hozir unga to'xtalamiz. Unga qarab shakarning miqdorini bilib bo'lmaydi. Misol uchun 4000lik shakardan 100 kilo bo'lib turib, 5000lik shakardan 1 kilo bo'lishi mumkin. 6000lik shakardan 100 gram qolgan bo'lishi mumkin, misol uchun. U siz narxiga qarab kam ko'pligini bilib bo'lmaydi. Unga qarab faqatgina qimmat arzonligini bilib bo'ladi. Konsentratsiya ham xuddi shunaqa narsalar ekan. Konsentratsiya bu eritmalarni konsentratsiyasi haqida gaplashamiz endi. Eritmalarni konsentratsiyalari bu, misol uchun 1 litr, 1 kilogram yoki bo'lmasa qanchadir moddan tarkibidagi sonlariga mana shu konsentratsiya deb ataladi. Buni aniqroq misolda gaplashamiz. Hozir konsentratsiyalardan ketma-ket gaplashsak sizga aniqroq tushunarli bo'ladi. Misol uchun birinchisi foiz konsentratsiya. Foiz konsentratsiya bu nima? Foiz konsentratsiya m gram eritmada, ya'ni m gram eritmada erigan moddani massa ulushi foizda ifodalanishiga foiz konsentratsiya deyiladi. Birdaniga massa ulushni ham tushuntirib ketaman, chunki u foiz konsentratsiya bilan deyarli bir xil narsa. Umuman farqi yo'q, faqatgina bittasi foizda, bittasi qismda yoziladi. Demak, davom etamiz. Foiz konsentratsiya uchun bizga nima kerak? Foiz konsentratsiya uchun masalan shartda nima berilishidan qat'iy nazar bizga ikkita narsa kerak.
dastlabki eritmani so'ragan bo'lishi mumkin, qo'shilgan eritmani yoki bo'lmasa hosil bo'lgan eritmani foiz konsentratsiyasini so'ragan bo'lishi mumkin yoki foiz konsentratsiyasi berilgan bo'lishi mumkin. Bizga har doim kerak bo'ladi, qaysi birini so'ragan bo'lsa, o'sha qismdagi, ya'ni dastlabkisi bo'lsa, dastlabki eritmada erigan moddani massasi kerak va dastlabki eritmani massasi kerak. Ya'ni bizga mana shu ikkalasi har doim kerak bo'ladi foiz konsentratsiyasini topish uchun. Agar bo'lmasa, o'zimizdan x deb olamiz. Bo'lsa agar, o'sha sonda o'zini qo'yamiz. Ya'ni misol uchun, sizga korzinkaga kirgizib qo'yib, pomidor olib chiq desa, hamma joyga xayollaringizni nima qilmaylar? Pomidorni ko'rsizlar, borib olinglar-da, chiqib ketinglar. Bunda ham xuddi shunday, ya'ni konsentratsiyalarda mana foiz konsentratsiyasini gaplashamiz, to'g'ri? Foiz konsentratsiyasini gaplashganimizda sizlarga erigan modda bilan eritma berilganmi? Demak, ya'ni sizlarga faqat mana shu ikkalasi kerak ekan. Demak, mana shu nima qilib bo'lsa ham erigan modda bilan eritma massasini topishga harakat qilishlaringiz kerak. Buni birinchi qism eritmani ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rib o'ting. O'shanda mana erigan modda eritmani massasi eritmalar qo'shilganda qanday topiladi? Cho'kma hosil bo'lsa qanday topiladi? Gaz hosil bo'lsa qanday topiladi? Hammasini tushuntirib o'tganman. Ya'ni har xil vaziyatlarda. Ha, hozir faqatgina esa mana shu konsentratsiyalarni o'zini tushuntirib o'taman. Demak, erigan moddan topishni bilasiz massasi, eritma massasini topishni bilasiz. Eritma massasi gramda bo'lsa erigan modda massasini gramga o'tkazasiz, kilogramda bo'lsa kilogramga. Ya'ni birliklari bir xil bo'lishi kerak. U ahamiyatga ega emas. Agar nimada so'ralgan bo'lsa, shuni topsangiz bo'ladi. Keyin foiz konsentratsiya S foiz bilan belgilandi. Foiz konsentratsiya 100% dan katta bo'lib ketmaydi. Ya'ni foiz konsentratsiya eng yuqorisi 100%. Massa ulushi esa 1 dan katta bo'lmaydi. Demak, foiz konsentratsiya 100% dan katta bo'lmaydi, massa ulush 1 dan katta bo'lmaydi. Foiz konsentratsiyasi 100 bilan massa ulushi 1 teng ikkalasi. Bu nimada tushunsak bo'ladi. Misolchun shakar turibdi qo'limda. Faqat shakar turibdi. Nech foiz shakar bor desam, 100% shakar bor deysizlar. U shakar, mana shu shakar nech qismini tashkil qiladi? Bir butun qismini tashkil qiladi deb aytasizlar, to'g'rimi? Yoki sal qo'polroq variant keltiraman. Misolchun bitta odam turibdi. Nech foizlik odam desa, 100% 50% odam bo'lmaydi. 100% odam deysizlar. U qancha qism tashkil qiladi odam desa, bitta odamni hamma qismini tashkil qiladi, ya'ni bir butun qismini tashkil qiladi degan. Agar foiz konsentratsiyasi 50% bo'lsa, misolchun 50% desa, bu nechi qism bo'ladi? Yarim qism bo'ladi. Ya'ni massa ulush vaqti 0.5 ga teng bo'ladi. Demak, massa ulush bilan foiz konsentratsiya adashmasam tushunarli. Ikkalasi ham bir xil narsa, faqat foiz konsentratsiya bilan massa ulush bir-biridan 100 marta farq qiladi. Ya'ni foiz konsentratsiya 100 ga bo'lsangiz, massa ulushni 100 ga ko'paytirsangiz, foiz konsentratsiya kelib chiqadi. Bu 100 dan katta bo'lmaydi, bu 1 dan katta bo'lmaydi. Ya'ni 1 dan kichik bo'ladi massa ulush, foiz konsentratsiya har doim 100 dan kichkina bo'ladi. Ana endi bizda foiz konsentratsiya nimaga nisbatan ishlatiladi? Ana endi shuni gaplashishimiz kerak. Masalan, 30% li eritma deyilyapti, yo bo'lmasa 40% li eritma, 50% li eritma. Bu nima degan ma'noni beradi? 50% li eritma degan 50% eritma degani emas. Mana shu narsaga hozirdan kelishib olaylik. 30% li eritma, 40% li eritma desa, mana shu 100% jami eritmani ichida 30% erigan moddasi, yo bo'lmasa 40% erigan moddasi yoki 50% erigan moddasi bor degan. Misolchun 100 gram 30% li eritma oladigan bo'lsak, bu nima degani? 100 gram jami eritma bo'lsa, shuni 30% erigan modda, ya'ni 100 gramni 30% qancha bo'ladi? 30 gram bo'ladi. Eritma har doim 100% li bo'ladi, eslaringizdan chiqarmaydi. 40% li eritma yo'q. 40% li eritma deb o'qiysiz. Bu degani eritmani 40% erigan modda degani. Kelishdingmi? Misolchun 90% li eritma deganda, eritma 90% degani emas, uning ichida erigan modda 90% degan. Eritma har doim nechi foiz bo'lar ekan? 100% bo'lar ekan. Ana endi shundan kelib chiqib, formulasini keltirib chiqarishimiz kerak. Biz formuladan deyarli foydalanmaymiz, faqatgina proporsiyalardan foydalanamiz. Shu sababli proporsiyalarga juda ham qattiq e'tibor beraman. Bunga faqatgina tushuntirib o'tib ketaman, lekin masallarda bu usuldan o'rgatmayman. Chunki men bu bo'yicha eksperiment qilib ko'rganman. Ikkalasi bo'yicha ham bu usul bo'yicha tayyorlangan bola va bu usul bo'yicha tayyorlangan bolani fikrlash doiralarini solishtirganda mana bunisi ancha yuqori bo'ladi. Endi bu eksperiment haqida hozir gapirib o'tirish niyatim yo'q. Ya'ni tajriba o'tkazganman. Hozir tushuntiraman faqat. Demak, mana bu M nima edi? M bu eritmani massasi. Xohlasangiz Q oling, G oling, N oling, farqi xohlagan harf oling. Lekin kitoblarda asosan mana shu harflardan foydalanadi.
har xil nimalarda adabiyotlarda har xil belgilangan bo'lishi mumkin. Bizada buni qaydiki degan narsa bo'lmasin. Asosan lekin mana shulardan foydalaniladi. M1 erigan modda nimasiz? M erigan modda nimasiz? Eritmani massasi necha foiz bo'ladi dedim. Eritmani massasi 100% bo'ladi. Erigan moddani massasi necha foiz bo'ladi? Erigan moddani massasi nechidir foiz bo'ladi? 100% dan kichkina bo'ladi lekin ardem. Demak, erigan modda eritmani necha foizini tashkil qilishini ko'rsatuvchi songa, foizdagi songa foiz konsentratsiya deyilar ekan, o'shangacha yetib keldik. Demak, jami eritma 100%, erigan moddani massa ulushini topsam, foiz konsentratsiya kelib chiqar ekan. Yoki bo'lmasa massa ulush topish uchun maqlaman. Jami eritma bir butun qismni tashkil qilyapti. Idish ichida jami eritma turibdi. O'sha bir butun qismni tashkil qilyapti. Erigan modda esa shuni qancha qismini tashkil qilishini topsam, massa ulush kelib chiqadi. Ikkalasi bir xil narsa. Formulaga qo'yaman. Ya'ni C foizni topish uchun nima qilishim kerak? Eritmani massasi, C foiz topishim uchun erigan moddaning massasini mana 100 ga ko'paytirib, eritma massasi ko'paytirib bo'lsam, foiz konsentratsiya kelib chiqadi. Xuddi shunaqa narsa, ya'ni birinchi darsda proporsiya o'rgatganmanik. Xuddi shu bilan bir xil, umuman farqi yo'q. Ko'pchilik uchun eritma qiyinday tuyuladi, chunki mazmun jihatdan tushunishga harakat qilmaydi. Mavzuni agar oxirida tushunmasangiz, yana 2-3 marta ko'rsangiz, men ishonaman 100% tushunasiz. To'g'ri, mavzu davomida murakkab masalalarni ko'rmasligimiz mumkin, chunki uni ko'radigan bo'lsak, men 1 yil tinmasdan mavzu o'tib berishim kerak, lekin inshaalloh ularga u vaqtgacha ham yetib kelamiz, sekin-sekin faqat. Demak, tushunarlar, erigan moddaning massa ulushini topsam, erigan moddaning foizdagi ulushini topadigan bo'lsam, demak, bu foiz konsentratsiya deyilar ekan. Formulasini keltirib chiqardi. M1 ni 100 ga ko'paytirib M ga bo'lsam, foiz konsentratsiya kelib chiqadi. M1 ni 100 ga ko'paytirib M ga bo'ldim, foiz konsentratsiya kelib chiqdi. Faqat massa ulush mana shu harf bilan belgilanadi. Bunda nima ahamiyatli jihati bor? Mana bu 100% bo'lmaydi. Ya'ni mana bu 100% sekin o'chirasizlar. Mana shunda massa ulush kelib chiqadi. Massa ulush topish uchun M1 ni 1 ga ko'paytirsam M1 ni o'zi bo'lami eritmani massasiga. Massa ulush kelib chiqadi. Endi foiz konsentratsiya emas. Buni o'chirmayman, tushundingizlar? Demak, foiz konsentratsiya emas, ana endi massa ulush bo'lib qoldi. Demak, umumiy tushuncha paydo bo'lgan bo'lsa, davom ettiramiz. Sizda bu berilmagan bo'lishi mumkin, yo'q, bunisi qaysidir bittasi berilib, qaysidir top degan bo'lishi mumkin, yoki ikkitasi berilmasdan bir-biriga bog'liq jihatlari bo'lishi mumkin. Shunga yaxshilab e'tibor berasiz, chunki hozirgacha eritmagacha kelgan o'quvchi u jihatdan fikrlash doirasi mana shu masallarga yetarli bo'lishi kerak. Bu yana juda ham oson masallar, chunki biz gazlar degan temada ancha murakkab masallarni ko'rib qo'yganmiz eritmaga nisbatan. Shu uchun tushunishga harakat qilinglar. Agar bizda o'qimaydigan o'quvchilar bo'lsa, o'zi mustaqil o'rganayotgan bo'lsa, qo'limizdan kelgancha darslarni ma'lum bir qismini, ya'ni ma'lum deganda deyarli ko'pchilik qismini bepul qilishga harakat qilamiz. Shular orqali o'rgansangiz bo'ladi. Pullik darslarda endi o'zim o'tishimga to'g'ri keladi. Shu uchun unda sharoit bo'lmay qolishi mumkin. Ya'ni men 1000 kishiga bir vaqt o'zida dars o'tib savol qila olmayman. Shuni to'g'ri tushuninglar. Demak, birinchi savoldan boshlaymiz. Birinchi savolda aytayapti, 15 gram erigan modda 135 gram erituvchida eridi. Sizga nima kerak? Birdaniga fikrlang. Savolda aytmayman. Savolda foiz konsentratsiyasini toping degan. Foiz konsentratsiya miyaga birdan kelish kerak, erigan modda eritma massasi. Nima muammo bor sizda? Erigan modda erituvchida eritildi. Erigan modda bormi? Bor. Qancha? 15 gram. Bo'ldi, muammo yo'q bo'yicha. Ana endi sizga nima kerak? Eritma massasi kerak. O'ylanib o'tirmaysiz. Erigan modda bor, erituvchi bor. Qo'shsangiz eritma massasi kelib chiqadi. Qo'shdim, eritma massasi 150 gram kelib chiqdi. Jami eritma bormi? Bor. Erigan modda bormi? Bor. Foiz konsentratsiya nima degani? Erigan moddani eritma ichidagi foizini topadigan bo'lsam, mana shu foiz konsentratsiya kelib chiqadi. Demak, jami eritma 100%, eritma hech qachon 50-40% bo'lmaydi, kelishdiga. Jami eritma 100%, ichida erigan moddasini topsam 15 gram necha foizsam 15% li eritma deb hazillashgan bo'lmoq kerak. Chunki bu 10% li bo'lar ekan. 10% li eritma. 10% li eritma deyapsiz, nimaga eritma 100% bo'ladi deyapsiz? Mana shu narsaga yaxshilab tushuninglar, chalg'ish bo'lmasin. 10% li eritma degani ichida 10% erigan moddasi bor degan. Eritmani 100% degan harfi. Kelishdiki? 10% yoki massa ulushda hisoblasak 0,1 ga teng bo'ladi. Masalan, shartda
mahsul ishi 0.1 olasizlar, foiz esa 10% olasizlar. Ikkalasi ham berilib, masalan shartida mahsul ishini topsa, demak 0.1 deb belgilashingiz kerak. Ya'ni 10% deb belgilab ketmang, xato bo'ladi. Foiz protsent belgisi ko'rsanglar, demak foiz konsentratsiyasini so'rayotgan bo'ladi. Keyingi 4-masalaga qaraymiz. 4-masalada aytib o'tyapti. 300 gram eritmani tarkibida 20% erigan moddasi bo'ladigan bo'lsa, mana shuni tarkibidagi suvni va erigan moddani toping deyapti. Xo'p, 300 gram eritma bor, to'g'rimi? Foiz konsentratsiya bor. Demak, eritma bor, foiz konsentratsiya bor, erigan moddani topishim kerak. Muammo yo'q. Erigan modda nech eritma nech foiz bo'ladi? 100%. 20 foiz topsam nima nimasiz kelib chiqadi? Foiz konsentratsiya nimani belgilaydi? Erigan moddani belgilaydi, to'g'rimi? Demak, foiz konsentratsiyasi to'g'risida nima nimasiz kelib chiqadi? Erigan moddani nimasiz kelib chiqadi? Jami eritma 100%, 20% erigan modda bo'lsa, shu erigan moddani massasini topib ber deb proporsiyaga aytamiz. Proporsiya bizaga erigan moddani massasini topib berdi, bu 60 gram ekan. Qani endi erigan modda 60 gramligini bildik, bizdan suvni so'rayapti. Masalan, shartda erituvchi deb aytib ketilgan, 99% holatda suv ishlatilgani uchun suv olib ketdim, balki boshqa erituvchilar ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Masalan, xloroform organik erituvchisi bo'lgan bo'lishi mumkin, agar qutubsiz moddalar eritilgan bo'lsa. Endi nima qilaman? 300 gram eritma bor, tasavvur qilinglar qo'limda, 60 gram erigan modda, ayirib tashlasam suv kelib chiqadi, 240 gram. Buni eritmani birinchi qismini yaxshilab ko'ringlar. Agar eritmani birinchi qismini tushunmasangiz, eritmaga umuman tushunmay ketasiz. Keyingisi 7-masala. Savolni o'qib olamiz. 20 gram erigan moddasi bo'lgan 20 gram erigan moddasi bo'lgan 30%li eritmaning massasini toping va erituvchining massasini toping. Yaxshilab eshitdingizlar? 30%li eritmani massasini topishim kerak. Nimani? Eritmani. 30%li eritmani toping desa, 30%ini topishim kerakmi yoki 100%ini? Menga masalani shartida eritmani massasi dedi. Eritma doim necha foiz bo'ladi dedim? 100%. Demak, 100%ini topishim kerak. Ana endi yozaman. Buni 2 xil usulda, 3 xil, 4 xil, 5 xil, 10 xil xohlagan usulda chiqarsanglar bo'ladi. Endi bittasini tushuntiraman. Tushunib olishlaringiz uchun. 20 gram bu nima edi? Eritgan modda bo'lgan deyapti. Demak, bu erigan modda, to'g'rimi? Eritma tarkibida 20 gram erigan modda bor deyapti. Demak, 20 gram erigan modda. Shu eritmani necha foizini tashkil qilyapti deyapti? 30%li eritma deyapti. Demak, erigan modda 30% tashkil qiladi degani, mana 100%ini topadigan bo'lsam, nimani massasi kelib chiqadi? 100%ini topadigan bo'lsam, kelib chiqadi bu yerda. Bo'l, 2030 ga bo'lsak necha bo'ladi? 2/3 66 butun. Shunday. 66 butun 6666 gram chiqadi. Bu nimani massasi kelib chiqdi menga hozir? Bunda eritmani massasi kelib chiqdi chunki 100%ni topdim. Erituvchi necha foiz bo'ladi agar erigan modda 30% bo'ladigan bo'lsa? 100% tasavvur qilinglar erigan modda, demak qolgan 70% erituvchi bo'ladi. Xohlasangiz 70% qancha deb proporsiya qilib topa olsangiz ham bo'ladi, ya'ni 70 qo'yib 20 ga ko'paytirib 30 ga bo'lsangiz ham kelib chiqadi. Yoki menda eritmani massasi bor, erigan moddani ayirib tashlasam erituvchini massasi degani. Ayiramiz. Nechidan? 20 dan. Kelib chiqadi bizaga 46.66 gram. Demak, bu qismda sizlarga nima tushunarli bo'lgan bo'lish kerak? Foiz konsentratsiyasi foiz konsentratsiyasi uchun eritma va erigan modda juda zarurligini bilishlaringiz kerak va foiz konsentratsiyasi nimaligini tushunishlaringiz kerak. Yana aytib o'tib ketaman, foiz konsentratsiyasi bu erigan moddani eritmani ichida necha foizligini ko'rsatuvchi son. Yana endi oddiyroq misollarga qaytaylik, tushunarli bo'lish uchun salgina cho'zilsa ham. Misol uchun sizda qo'lingizda 10 million pul turibdi, 1 millioni tanishingizniki. Yo, uni aytmaymiz. 10 million pul turibdi, 10% sizniki, qolgan tanishingizniki. Sizda qancha pulingiz borsa 10 million demaysiz, 10% sizniki. Topishni bilasizmi? Ha, demak 10 million pul 100%, 10% qancha desa 1 million. Ha, demak menda 1 million so'm pul bor ekan deysiz. Bu ham xuddi shunga o'xshagan narsa, umuman farqi yo'q deyarli. Faqatgina bunda nima ishtirok etar ekan? Massa ishtirok etar ekan. Bugun aytib o'tmayman. Foiz konsentratsiya, titr konsentratsiya va
Yo, Twitter'da bugün mas, foiz konsentratsiya, malyal konsentratsiya ve mol ulush. Yani malyar ulush degan narsa bor. O'sha malyar ulushni tushuntirib beraman. Demak, bugun 3 ta konsentratsiya haqida gaplashar ekanmiz. Savollaringiz bo'lsa, yozishlaringiz mumkin guruhlarda yoki bo'lmasa o'zimda o'qiyotgan bo'lsangiz, o'zimga yozishlaringiz mumkin. Qo'limdan kelgancha javob berishga harakat qilaman, lekin savollaringizni ko'rmay qolsam, to'g'ri tushunasizlar. Demak, mavzuni davom ettiramiz. Davom ettiramiz endi. Eruvchanlik va foiz konsentratsiyasining farqi va o'xshashliklarini bilib olishimiz kerak. Ya'ni buni qanaqadir o'rgatib o'tirmayman. Oddiygina ikkita misol ishlab tushuntirib qo'ysam tushunasizlar. Bu S eruvchanlikda belgisi eruvchanlik 30 va foiz konsentratsiyasi 30 bo'lgan. Foiz konsentratsiyasi 30 bo'lgan eritmalarning bir-biridan nima farqi bor? Eruvchanlik 30 degani nima degani? Eruvchanlik 30 degani 100 gram suvda 30 gram bo'ladi degani. 200 gram bo'lsa 60 gram bo'ladi degani, to'g'rimi? Bular hech qanaqa sonni ifodalamaydi. Boya aytib o'tganimdek, konsentratsiyalar shakarga o'xshatadigan bo'lsak, 1 kilogram shakar 5000 so'm degandek gap. Ya'ni agar siz 100 gram suv oladigan bo'lsangiz, mana bunda 100 gram suv olsangiz, ichida 30 gram nimasi bor degan, tuzi bor degan. 200 gram bo'lsa boshqacha bo'ladi degan. Agar siz 1 kilogram shakar olsangiz 5000 so'm to'laysiz degan, 2 kilo olsangiz siz unga 5000 to'lamaysiz, ana endi 10000 so'm to'laysiz degan. Men xuddi shunaqa narsa kabi, ya'ni konsentratsiya bu bir-birlik yo bo'lmasa shu bir qism uchun aytiladigan tushuncha. Ya'ni qaysi birida nima bo'lsa, o'shanga taalluqli. Ya'ni uni konsentratsiyalar hammasi o'rgani bo'lgandan keyin umumiy bir tushuntirganda tushunib olasiz. Faqat hozir yaxshilab e'tibor bilan qarang. Eruvchanlik 30 degan nima degani? 100 gram suvda 30 gram eriydi degan, to'g'rimi? Qaysi modda bo'lsa ham endi moddasi aytmaganman shartida. 100 gram suv bo'lsa 30 gram eriydi degani. Siz 100 gram suvda 30 gram erishini bilasiz. Sizga 500 gram suvingiz bo'lsa, unda qancha eritishingiz kerak? 5 barobar ko'proq eritasiz, to'g'rimi? Bu ham xuddi shu narsa. Mana bu konsentratsiya sizda bor, u konsentratsiya emas. U sizda bor, o'zingizga mana shu konsentratsiya orqali bilib olasiz degani. 100 gram suvda 30 gram erisa, qancha eritma bo'ladi? 130 gram eritma bo'ladi. Tushunyapsizlar? 100 gram ichida 30 gram suv tuz erib, 100 gram suvda 30 gram tuz erib, 130 gram eritma bo'ladi degani bu. Lekin menda 100 gram suv ham yo'q, 30 gram tuz ham yo'q, 130 gram eritma ham yo'q. Shuncha bo'lsa shuncha solinadi va shuncha bo'ladi edi degan ma'noni beradi. Ana endi buni ham xuddi shunday olib ko'raylik. 30% desa, o'zimdan 30 gram ichida erigan moddasi bor deb olib ko'raman endi. Masalan, shartda aytilmagan. Bu nima degani? 30 gram erigan moddasi bo'lsa, buni ma'nosi qancha erituvchisi bo'ladi? Jami 100% bo'lsa 70% esa erituvchi, to'g'rimi? Chunki 30% erigan modda bo'lgandan keyin 30 gram bo'lsa 70 gram erituvchi, jami eritma 100 gram bo'ladi degan. Farqini ko'ra olishlaringiz mumkin o'zlaringiz. Bu 100 gram suvda 30 gram erib 130 gram bo'ldi degani, bu 30 gram tuz 70 gram suvda erigan va 100 gram eritma hosil bo'ldi degan ma'noni beradi. Farqini tushunyapsizmi? Eruvchanlik 30 bilan foiz konsentratsiya 30 degan. Ana endi shunaqa masala uchrab qoladi. Eruvchanligini beradi, yana bir dunyo narsani berib tashlaydi, foiz konsentratsiyasini top deydi. O'quvchi nima qiladi? O'sha masallarni sonlarni ishlatib topadi. U vaqt shart emas uni ishlatib topish. Ya'ni mana shu vaqtda foiz konsentratsiyasini top desa, sizga bitta eruvchanligini o'zi bo'ladi. Demak, mana bu eruvchanlik bilan foiz konsentratsiyasining farqi, ya'ni foiz konsentratsiya bu erigan moddani ko'rsatadi, eruvchanlik ham erigan moddani ko'rsatadi. Faqat foiz konsentratsiya bu 100 gramni ichida bor degani, 100 gram 100% ichida bor degani, misol uchun 100 gram bo'lsa, ichida 30 gram bor degan. Eruvchanligi 30 degani 100 gram suvda 30 gram eriydi degani. Tushunarlar? Bunda 70% suv bo'ladi. Kelishdik-a? Demak, foiz konsentratsiyasini topish uchun nima qilish kerak? Jami eritmani massasi 100%. 30 gram erigan modda bor. Shu 30 gramni qancha desam, foiz konsentratsiyasi kelib chiqadi. Demak, eruvchanlik bilan foiz konsentratsiyasi nima o'xshashligi bor ekan, siz eruvchanlikni ko'rib turib, foiz konsentratsiyasini shunaqasiga topib qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni siz hech qanaqa ortiqcha son kerak bo'lmas ekan sizga. Ya'ni eruvchanlik 30 deganda o'z foiz konsentratsiyasini bilolsangiz bo'ladi. Foiz konsentratsiya orqali eruvchanlik topishim kerak. Bu nima degani ma'nosi?
70 gram suda 30 gram eriydi. Şu tuz ya bo'lmasa qaysidir bir modda eriydi. Yani erigan modda eriydi. 100 gram su uchun topadigan bo'lsam nima kelib chiqadi? Eruvchanlik kelib chiqadi. Bu eruvchanlik va foiz konsentratsiya o'xshash va farqi. Ya'ni foiz konsentratsiyada ham eruvchanlik ham biri bo'lsa, ikkinchisini bemalol topsa bo'ladi. Hech qanaqa sondan foydalanmasdan. Farqlari mana ko'rib turganingizdek, bunda 100 gram su bo'lsa 30 gram bo'ladi degani, bunda 100 gram bo'lsa o'shaning ichida necha foiz bo'lsa o'sha shuncha eriydi degan ma'noni beradi. Misol uchun mana bunda 30% 200 gram degani 100 gram suda 30 gram bor. 200 gram suda qancha 100 gram eritmada 100 gram eritmada 30 gram erigan modda bor. 200 gram eritmada qancha erigan modda bor deb topolsak bo'ladi. Demak, bu eruvchanlik va foiz konsentratsiyasining farqi va o'xshashliklari. Ana endi masallar ishlashda yana davom etamiz. Ana endi davom etamiz. 12-masalaning shartini o'qib beraman, keyin tushuntiraman. 12-masalada zichligi 1.12 gram taqsim mililitr hajmi 300 ml bo'lgan 30% li eritma tarkibidagi erigan modda massasini aniqlang. Buni qanday qilib ishlaymiz? Aytayapti, 30% li eritma tarkibidagi nimani aniqlashimiz kerak? Erigan moddaning massasini. Demak, foiz konsentratsiya bor, bizda erigan modda bor. Erigan moddani so'rayapti. Foiz konsentratsiya bor, erigan moddani so'rayapti. Bunda nima qilishimiz kerak? Biz 30% qo'yadigan bo'lsak, uning to'g'risida nimani massasi kelib chiqish kerak? Erigan moddani. To'g'rimi? 30% to'g'risiga x qo'yamiz. Ya'ni 30%imiz qancha deymiz. Shuni topsam nima kelib chiqadi? Erigan moddaning massasi kelib chiqadi. Tepaga eritmani massasini qo'yamiz. Qo'yishimiz kerak. 100% eritmam qanchadir deb. Lekin menda mana bu 100% eritmani massasi berilmagan-ku, to'g'rimi? Demak, menga endi ikkinchi savol tug'iladi. Birinchi bo'lib, uni topishdan oldin eritmani massasini qanday qilib topaman degan savol bo'ladi. Mana bu joyga eritmani massasini qo'ysam, avtomatik ravishda proporsiya hisoblab berib, o'zi erigan moddaning massasini chiqarib beradi. Uchun eritman massasini topishim kerak. Keyin masalaga qarasam, menda zichlik bilan eritmaning hajmi bor. Demak, bizda oldingi birinchi qismda zichlik bor, eritman hajmi bor. Demak, eritmaning massasini ham topish muammo emasligini aytib o'tganmiz. Zichlik degani 1 ml eritma o'shancha gram degani. Bizda zichlik 1.12 gram taqsim ml degani 1 ml eritma 1.12 gram keladi degani. Lekin menda 1 ml yo'q. Menda 300 ml bor. 300 ml eritmam qancha desam 336 gram. Eritma bor ekan. Demak, menda qancha eritma bor ekan? 336 gram eritma. Jami eritmam 100%, 30% qancha desam erigan moddani massasi kelib chiqadi. Bu proporsiya usulida ishlanish. Keyingi 15-masalamizda aytib o'tyapti. Tarkibida 6.3 gram nitrat kislota erigan 34% li zichligi 1.21 gram taqsim ml bo'lgan eritmani hajmini aniqlashim kerak. Manda masalan shartda foiz konsentratsiya bor, massa bor. Bularga hajmning umuman aloqasi yo'q, to'g'rimi? Zichlik bor. Zichlikka hajmni aloqasi bormi? Albatta bor. Demak, men zichlikni yoza olishim kerak. 1 ml 1.21 gram kelar ekan. Menga hajm kerak. Demak, 1 ml eritmani pastiga x qo'ysam, o'zimdagi hajm kelib chiqadi, ya'ni o'zimga kerak bo'lgan hajm. Lekin buni topish uchun menga nima kerak? Eritman massasi kerak, yana to'g'rimi? Eritman massasini qayerdan topaman degan ikkinchi savol tug'iladi. Mana shu eritman massasini topib olib kelib qo'ysam, o'zichlik topib beradi menga. 1 ml eritman 1.21 gram keladi. Qanchadir o'zimda bor bo'lgan eritma necha ml deb hisoblasam bo'ladi. Men masalan 1853 gram eritmam qancha desam 1853 ni 1 ga ko'paytirib 1.21 ga bo'lsam kelib chiqadi. Ana endi bu qayerdan keldi 1853 gram? Masalan, shartida 6.3 gram erigan modda deyapti. Masalan, shartiga e'tiboringiz. Erigan modda o'sha eritmani foizini ifodalaydi, to'g'rimi? Erigan moddaning massasi 34%. 100% topsam, o'sha 34% li eritmani massasi kelib chiqadi. 34% li eritmani massasi 1853 gram. Bu 100% li eritma emas. 34% li eritmani massasi. Lekin eritma necha foiz bo'ladi? 100% bo'ladi. Eritmani massasi ni topdik. Zichlik bor. 1 ml 1.21 gram eritma degan 18.53 gram eritmam qancha desam, 15.3 ml eritma bor ekan. Ana endi 18-masalaning shartiga qaraydigan bo'lsangiz, 19.6 gram modda suvda eritilib, ya'ni 19.6 gram modda suvda eritilgan ekan. Xo'p.
Keyin 124 ml zichligi 1.07 bo'lgan eritma olindi. Eritmani mas'ul uchun aniqlang. Ana endi eritmani mas'ul uchun aniqlashimiz kerak. Eritma mas'ul uchun aniqlashimiz uchun bizga nima kerak? Erigan modda va eritmani massasi kerak har doimgidek. Sizdan mol bo'ladim, ta bo'ladim, litr bo'ladim, nima qilib bo'lsa ham mana shu erigan modda bilan eritmani massasini topishingiz kerak. Bizda berib qo'ygan erigan moddaning massasini mana 19.6 ni berib qo'ygan. Erigan moddaning massasi bo'lsa, o'sha erigan moddan nechi foiz deb proporsiya qilsam, erigan moddaning foizi kelib chiqadi. 100% to'g'ri qilsak, eritmani massasini qo'yishim kerak. Lekin menda muammo mana shu eritmani massasi yo'q. Ya'ni erigan modda nechi foiz deyman, jami eritma 100% deyishim kerak-ku. Jami eritmani massasini qayerdan olaman desak, menga hajm bilan zichlik berilgan. Hajmni zichlikka ko'paytirsak, eritmani massasi kelib chiqadi. Biz zichlikni mana bunday qilib hisoblashni bilgan holatda formulaga qo'yib yozyapmiz. Ya'ni bizga yana endi bu oddiy narsaga aylanib qoldi. Endi formulalashtirib boshlaymiz. Ya'ni biz 0 dan o'zimiz formula nimaligini tushungan holatda, ya'ni ma'nosi mana bu bo'layotganligini tushunib yetib ishlayapmiz mana buni. 124 ni 1.07 ga ko'paytirdim. Ya'ni 1 ml 1.07 gram 124 ml qancha degan ma'noni beradi. 124 ni 1.07 ga ko'paytirib 1 ga bo'lsam, mana shuni kelib chiqadi degan. 132.68 gram. Keyin eritmani massasini olib kelib qo'ydim shu 100%, 19.6 gram erigan modda qancha desam, erigan moddaning foizi kelib chiqdi. Ko'ryapsizmi? Nimadir yetishmay qoladi, o'sha narsani topishga to'g'ri kelyapti. Ya'ni savol bo'lib ketaveradi, lekin sizda ko'p savol bo'lmay, har doim bitta savol bo'ladi. Endi keladi unaqa masalalar ham sekin-sekin, faqatgina uni asosiy mana shu nimalar yotadi. Ya'ni fundamental, elementar narsalar yotadi. Demak, tushunarli. Keyingisi 21-chi savolga o'tamiz. 300 gram eritma bordi, bog'latildi. Mana bu belgichalar suv chiqib ketyapti degan. Chunki bog'latilsa suv chiqib ketadi, tagida qattiq tuz qoladi. 300 gramni 50 gram qattiq qoldiq deyapti. Demak, 50 gram erigan modda bo'lgan, 250 gram erituvchi suv osmonga uchib bog'lanib chiqib ketib qolgan. Dastlabki eritmani mas'ul uchun toping deyapti. Dastlabki eritman bormi? Bor. Nechi foiz? 100% har doimgidek. Men nimani massasini qo'yishim kerak? Mas'ul foiz konsentratsiyasini topishim uchun erigan moddaning massasini qo'yishim kerak. Erigan moddaning massasi borimanda? Bor. Qayerdan bildim? Chunki 250 gram suv chiqib qattiq qoldi 50 gram degani mana shu erigan modda bo'lgan dastlab suv chiqib ketmasdan oldin. Mana shu 50 gramni topadigan bo'lsam, erigan moddaning to'g'risida nimani foiz kelib chiqadi? Eritmani eritmani foiz konsentratsiyasi yoki bo'lmasa erigan modda eritmada necha foizi borligini bildiruvchi son kelib chiqadi. Demak, tushunarli. 16.66% eritma bor ekan menda. Eritma lekin har doim necha foiz bo'ladi? 100%. Farqiga boryapsizmi? 16.66% eritma degani bu eritma 16.66 emas foizi. Eritma har doim 100% bo'ladi. Ya'ni hammasini qo'shsak 100% bo'ladi. Ichida 16.66% erigan moddasi bor. Mana shu erigan moddasini foizini aytsak, eritmani konsentratsiyasini aytgan bo'lar ekanmiz. Tushunarlimi? Demak, eritmani konsentratsiyasi, ya'ni massa ulush foizda yoki bo'lmasa foiz konsentratsiyasi 16.66% ekan. Keyingisida bizda mana bu molda berilgan, millilitrda berilgan. Esimizdan chiqarmaymiz, suvda millilitri gramga teng, chunki suvda zichligi 1. Suvda millilitr 100 ml, uni zichligi 1 ga ko'paytiradigan bo'lsa, massasi 100 gram kelib chiqadi. Ya'ni 100 gram suvda 3 mol HCl eritilgan. 3 mol HCl'ni massaga o'tish qiyin emas-ku, to'g'rimi? 3 molni massaga o'tish uchun 36.5 ga, ya'ni 1 molni massasiga ko'paytirsam, massasi erigan erituvchi massasi bor, erigan moddaning massasi bor, qo'shsam jami eritma 100%. Erigan modda qancha desam, eritmani mas'ulishi kelib, eritmani foiz konsentratsiyasi kelib chiqadi. Demak, bularni tushungan bo'lsangiz, hammasini keyingi masallarga o'tamiz. Ana endi keyingi masallarga o'tamiz. Tushuntirayotganimda yaxshilab e'tibor bering. Bu masallar masala emas, bu mavzu. Mavzuni mana shu masala yordamida tushuntirsam ancha tushunarli bo'lganligi uchun mana shu yo'lni tanlaganman. 28-chi masalada oliumga doir masala, ya'ni sizlar oliumni qanaqadir boshqacharoq narsa deb tasavvur qiladiganlar bor ichlaringizda. Oliumni ham eritmadan deyarli farqi yo'q. Eritma bilan o'xshash narsa. Shu uchun buni ham eritmani ichiga qo'shib o'rgatiladi. O'zi eritma, eritmani mavzuni ichida bor. Eritmadan farqi, eritmada erigan modda eritma
deganda erituvchi bilan erigan modda har xil bo'lishi mumkin. Ha, oleumda har doim tarkibi bir xil bo'ladi. H2SO4 sulfat kislotada SO3ni olib kelib eritadigan bo'lsangiz, mana shunga oleum deyiladi. Ya'ni misol uchun natriy xlor eritmas deganda natriy xlor suvda erigan tasavvur qilasiz-ku. Oleum deganda SO3 sulfat kislotada erigan tasavvur qiling. Faqat ular kristal gidrat holatida bo'ladi. Lekin biz masalalar ishlatganda uni alohida qilib ajratib yozadigan bo'lsak, xuddi eritma bilan bir xil narsa bo'lib qoladi. Ya'ni qiyin bo'lmaydi. Bu masalada 1 ga 3 nisbatdagi H2SO4 SO3 oleumiga 18 gram suv qo'shilgan vaqtda 3H2SO4 ko'paytirilgan 2SO3 tarkibli oleum hosil bo'lgan bo'lsa, dastlabki sulfat kislotasining massasini toping. Bilamizki, 1 ga 3 nisbat degani bu 1 mol H2SO4 bor degani emas. Ya'ni natriy OH sulfat kislotasi bilan reaksiya kirishsa oldi 2 koeffitsiyenti bo'lsa, 2 mol natriy OH bor demaysiz-ku, to'g'rimi? Ustiga X qo'yib topasiz har doim. Buni ham xuddi shunday, hali noma'lum, bilmaymiz. Bilamizki, 1 ga 3 nisbatdaligini. Shu uchun nima qildim? H2SO4 dan o'zimdan X mol oldim. H2SO4 X mol bo'lsa, SO3 nechchi bo'ladi? 3 marta ko'p, ya'ni 3X mol bo'ladi. Bu aralashmaga, ya'ni eritmaga, uzr, oleumga suv qo'shilgan vaqtda 1 mol, yana oleum hosil bo'libdi. Oleum hosil bo'lish uchun suv reaksiya kirishib ketish kerak emas SO3mi? Hech qachon oleumda suv bilan SO3 bir vaqtda o'zida bo'la olmaydi. SO3 suv bilan har doim reaksiya kirishib ketaveradi, bir-biri bilan H2SO4 ga aylanib turadi. Reaksiyadan keyin nima ortib qolyapti? SO3 ortib qolyapti. Demak, bundan bildikki biz SO3 ortib qolyapti. Biz bundan bildikki, SO3 reaksiyadan keyin ortib qolganini. Oleum hosil bo'lgandan SO3 ortib qolganini bildik. 1 mol suv bo'ladigan bo'lsa, qancha SO3 reaksiya kirishadi? 1 mol va 1 mol H2SO4 hosil bo'ladi degani. Reaksiyadan keyin nisbat nechiga necha? 3 ga 2 nisbatda berilgan, to'g'rimi? Ya'ni sulfat kislotasi 3 mol bo'lsa, SO3 2 bo'ladi degan. Ya'ni 3 ga 2 nisbatda. Ya'ni 3 ga 2 nisbatda. 3 ni to'g'risiga sulfat kislotasini, 2 ni to'g'risiga SO3 ni molini yozishim kerak. Reaksiyadan keyin sulfat kislotasi moli bor menda. Dastlab X mol sulfat kislotasi bo'lsa, X mol sulfat kislotasi turibdi va undan tashqari yana 1 mol sulfat bor. Chunki suv bilan reaksiya kirish natijasida 1 mol sulfat bo'ldi. Jami qancha bo'ladi? X plus 1 mol sulfat kislotasi bor. Sulfat kislotasi to'g'risiga sulfat kislotasi molini qo'ydim. SO3 to'g'risi SO3 molini qo'yishim kerak. 3X mol bor edi, mana. Kirishib ketdi 1 mol. 3X dan 1 ni ayiradigan bo'lsam, SO3 nima oldi? Chunki kirishganini dastlabkisidan kirishgan yersam ortib qolgan. Reaksiyaningki shuncha ortib qoldi. Shu ortib qolgani sulfat kislotasida erib, mana shu oleumni hosil qilgan. 3X-1 qo'ydim SO3, shu 2 ni qismni to'g'ri kelardi. Ya'ni 3 ga 2 nisbatda bo'ldi. Nisbatini topdim borini. X ni topsam 5 taqsim 7. X deb sulfat kislotasini molini belgilagandim. Sulfat kislotasini moli kelib chiqqan bo'lsa 5 taqsim 7 sulfat kislotasini massasini topishim kerak. Molar massasiga ko'paytirsam 98 ga 70 gram kelib chiqar ekan. 98 bilan 7 qisqarib ketib 14 qoladi. 5 ga ko'paytirsam 70 gram. Demak, tushunarli deb o'ylayman. Keyingisi 31-masala. 31-masalada aytib o'tayapti. 2 ta eritma bor, aralashtirib necha foizli eritma hosil bo'ldi deyapti. Ana endi mana shu joyda qisqacha ma'lumot berib o'tib ketishim kerak. Bermasam bo'lmaydi. 40% 10% qo'shsam necha foiz eritma hosil bo'ladi? 50% hosil bo'lmaydi. Endi boshlayotganlar 50% deydi. Buni qanday tushuntiraman? Sal qo'polroq usul yana. Boyagi shakar. Siz ana endi sotuvchisiz. Shakar sotasiz. Optimga qancha dandir olib kelib, 4000 so'mdan sotardingiz. Ana endi optimga qancha dandir olib kelib, o'sha 4,5 mingdan sotishingiz kerak. Lekin siz o'sha 4000 so'mlik ustiga 4,5 minglikda aralashtirib yubordingiz. Siz uni 4000 dan sotsangiz agar bo'ladi, 4,5 mingdan sotsangiz ham bo'ladi. Lekin endi insofli, adolatli bo'lish uchun 4000 dan sotsangiz o'zingiz zarar ko'rasiz. 4,5 mingdan sotsangiz, ana oldingi olib kelgan arzon ustiga ko'proq qo'yavergan bo'lasiz. Ya'ni salgina noinsoflik bo'lib qolishi mumkin. Endi o'zimizda odatiy holi, ya'ni juda noinsoflik bo'lmaydi. Chunki narx ko'tarilgandan keyin ko'tarish, eski narsani ko'tarib sotish u tabiiy holatga aylanib qolgan. Shuning uchun nima qilamiz? Biz adolatliroq bo'lishga harakat qilgan holatda 4000 dan emas, 4,5 mingdan emas, o'shani o'rtaroqdan topishimiz kerak. Nima deymiz? 4000 lik ko'pmidi, 4,5 minglik ko'pmidi? 4000 lik ko'palay bo'lib ustiga ozgina 4,5 ming olib qo'ygan bo'lsangiz, 4100 so'm, 4050 so'm shu atrofda sotasiz, to'g'rimi? Bunda ham xuddi shunday. 40% 10% aralashtirsangiz eritmalarni 50% eritma bo'lmaydi.
Xuddi mana bu 4 mingga 4,5 minglikni aralashtirib, kilosini 8,5 mingdan sotmaysiz-ku, to'g'rimi? Bunda ham xuddi shunday. 40% ga 10% li eritmalarni aralashtiradigan bo'lsangiz, eritmangizda foiz konsentratsiyasi mana shu 10% bilan 40% o'rtasida bo'ladi. Yana xuddi o'sha narsa, 4 minglik ko'p bo'lguncha 4 mingga yaqinroq naqd sotdingiz-ku. Endi bunda 10% ga yaqin bo'lsa, agar 10% li eritma ko'p bo'lsa, 10% ga yaqinroq son kelib chiqadi. 40% ga yaqinroq son bo'ladigan bo'lsa, 40%imiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, 40%ga yaqinroq son kelib chiqadi. Bu ham xuddi shunday. Qaysi biri ko'p bo'lsa, o'shani foizga yaqinroq son kelib chiqadi. Lekin uni taxmin qilib topish umuman kerak emas, u xato narsa. Shuning uchun biz nima qilamiz? Yana nimani so'rayapti? Foiz konsentratsiyasini hosil bo'lgan. Bizga nima kerak? Har doim ikkita narsa kerak foiz konsentratsiyasi uchun. Eritmani massasi va erigan moddani massasi. Eritmani massasi degani, birinchi eritma ham qo'yilyapti, ikkinchi eritma ham qo'yilyapti va mana shu eritma hosil bo'ladi. Shu ikkita eritmani massasini qo'shadigan bo'lsam, hosil bo'lgan eritmani massasini albatta, faqat nimalarni aytib tashlashim kerak? Cho'kma gaz bo'lsa, aytib tashlashim kerak. Bu masalada reaksiya yo'q. Cho'kma gaz hosil bo'lmaydi, bir xil eritmalar aralashtiriladi. Shu uchun 200 gramga 400 gram aralashtirib, 600 gram eritma oldim. Mana shu 600 gram eritma nechi foiz? 100 foiz. X ni foizning tagiga erigan moddaning foiz konsentratsiyasi kelib chiqadi. U uchun nimani qo'yishim kerakman? Mana bu joyga erigan moddaning massasini olib qo'yishim kerak. Jami eritma 100%, erigan modda qancha deb topib olishim kerak. U uchun menga nima kerak? Erigan modda kerak. Erigan moddan qanday qilib topaman? Erigan modda osmondan tushdim? Yo'q, albatta. Mana shu ikkita eritma aralashtirilishi natijasida bu eritmadagi erigan modda o'tgan va bu eritmadagi erigan modda o'tib, ikkalasi eritma tarkibida bo'lgan. Bu eritma tarkibida qancha bordi? 80 gram. Buni qanday topdim? 200 gramim 100%, 40% eritma. 40% eritma bo'lguncha 40% qancha desam, 40% to'g'risida erigan moddan massa 80 gram kelib chiqdi. Buni 40 gramligini qanday topdim? 400 gram eritmam 100%, 10% qancha desam 40 gram kelib chiqdi. Ikkalasini qo'shadigan bo'lsam, hosil bo'lgan eritmani tarkibidagi erigan modda kelib chiqdi. 80 ga 40 ni qo'shdim, 120 gram hosil bo'lgan eritmani tarkibidagi erigan modda. Jami eritma 100%, 120 gram erigan moddan nechi foiz desam, eritmani massasi bo'lish kelib chiqadi. Keyingi masalaga qaraymiz. 34-chi masalada 300 ml zichlik shunaqa foiz shunaqa bo'lgan eritmaga suv qo'shilibdi. Hosil bo'lgan eritmani massa solishini toping. Ana endi boshqa misol olamiz. Shakarli suvni tasavvur qilamiz va ustiga yana suv solamiz. Nima o'zgaradi? Nima ortadi, nima kamayadi? Suv solsam hech narsa kamaymayapti, to'g'rimi? Suv solayapman, nimadir kamayaptimi ichida? Yo'q. Ya'ni son jihatdan aytamiz. Ya'ni mana bu eritma birinchi solinganda ustiga suv qo'yildi deganda, mana shuni suvni mana buni ustiga qo'ydik degani. Nima o'zgaryapti? Suv ortayapti ichidagi, to'g'rimi? Ya'ni erituvchisi ortayapti. Erituvchisi ortsa, eritma ham ortadi albatta. Eritma nima bo'lishidan qat'iy nazar ortadi, chunki eritma degan jami hammasi degani. Sizda 300 ml zichligi 1.25 degani, hajmni zichlikka ko'paytirsangiz eritmani massasi, to'g'rimi? Yoki bo'lmasa 1.25 grammini 1 ml, 300 ml qancha desangiz eritmani massasi 375 gram edi. 375 gram eritmani ustiga 20 gram suv qo'yilsa, suv ortadimi, eritma ortadimi? Suv ham 20 gramga ortadi, eritma ham 20 gramga ortadi. Jami 40 gramga ortmaydi, jami 20 gramga ortayapti baribir. Tushunyapsizlar? Buni oddiyroq misolda ko'ramiz. 1 kilo loviya, 1 kilo mosh bor. Tasavvur qiling, loviya 1 kilo, 1 kilo mosh. Ustiga 1 kilo loviya qo'shsam nima o'zgaradi? Loviya ortadi, loviya 2 kilo bo'ladi, jami birgalikda 3 kilo bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni loviya 2 kilo bo'ldi 1 kilo edi, jami hammasi 3 kilo bo'ldi. Lekin 1 kilo loviya mi ortib, jami ham yana 1 kilo, jami 4 kilo bo'lib qoladi. Jami 1 kiloga ortadi. Bu ham xuddi shunday. 20 gram suv qo'shilsa, erituvchi ham 20 gramga ortadi, eritma ham 20 gramga ortadi. 375 gram eritmaydi, 20 gram suv qo'shsam jami eritmam 395 gram bo'ldi, to'g'rimi? Chunki jamisini qo'shsam eritma degan. Shu 100% nimani massasi kerak? Menga foiz konsentratsiyasini topish uchun erituvchimi? Yo'q, menga erigan modda. Erigan modda suv ichida bormi? 20 gram suvda qancha erigan modda bor? 20 gram suvda erigan modda yo'q. Shuning uchun eritma tarkibida men erigan moddani topsam, faqatgina mana shuning ichida erigan modda bor. Ya'ni shakarli suv ustiga suv qo'shsam, shakar faqatgina shakarli suv ichida bo'ladi, qo'shilgan suv ichida emas. Demak, mana shu erigan modda shakar bo'lganligi uchun o'sha shakarning miqdorini topib olishim kerak. Endi tasavvur qilasizlar, shakar deb buni. 395 gram eritmaydi, 375 gram eritmaydi. Shuni 40% erigan modda edi. 375 im 100%, 40% im qancha deydigan bo'lsam, menda 75 gram, 150 gram ekan, 150 gram
20 foizini topardım da. 150 gram erigan modda bor ekan. Ya'ni 375 gramim 100%, 40% qancha deb topsam, mana buni ichida kelib chiqadi menda 150 gram eritma. 375i 100 deyapman. Ko'rayapsizmi? 395 emas. Chunki 395 hosil bo'lgan eritma. Erigan modda mana buni ichida 40% edi. Buni ichida 40% emas. Buni ichida 40% bo'lsa, mana shu eritmam 100%, 40% qancha dedim? 150 gram kelib chiqdi. Keyin 150 gram buni ichiga o'tayapdim. Erigan modda buni ichida ham 150 gram, chunki boshqa erigan modda yo'q. Mana shu 150 gram erigan moddan necha foizsam, eritmani foiz konsentratsiyasi 37.97% kelib chiqadi. Agar savollaringiz bo'lsa, jo'natishlaringiz mumkin. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, mavzuni mana shunga qo'shib o'tib ketib qolayman. Men misollarni, misol uchun boshda hammasini aytmadim-da, qo'shib-qo'shib aralashtirib aytaman. Shu tushuncha paydo bo'lishi. Agar tushunmasangiz, yana qaytib bir marta, ikki marta, uch marta ko'rsangiz, ancha foydali bo'ladi. Agar YouTube'dan ko'rayotgan bo'lsangiz, opisaniyaga albatta Telegram kanalimiz qoldiramiz. Unda bepul darslar o'tilayapti. Agar o'tilayotgan bo'lsa, siz ko'rayotgan vaqtingiz organikadan aniq bepul darslar bo'ladi bu vaqtda. Qolgan narsalarni ham iloji boricha bepul qilishga harakat qilamiz. Savollaringiz bo'lsa, jo'natinglar, unda davom etamiz. Masalada aytibdi, 200 ml zichligi 1.2, 30% nitrat kislotasi eritmasiga 20 gram xashinoch qo'shildi. Boya suv qo'shilganda, bundan oldingi ishlagan 34-masalamizda bunda esa ana endi xashinoch qo'shilyapti. Shunda hosil bo'lgan eritmani mas'ul uchun aniqlashimiz kerak. Yaxshilab e'tibor berasiz. 20 gram xashinoch qo'shilyapti mana bu eritmaga. Birinchi bo'lib bu eritmani menga kerak. Eritmani massasi va erigan moddaning massasi, to'g'rimi? Erigan moddani qo'shib hisoblab olaveraman. 200 gram, 200 ml zichligi ko'paytirsam eritmani massasi 240 gram eritma bor. 20 gram qo'shsam hosil bo'lgan eritma kelib chiqadimi? 260 gram hosil bo'lgan eritma kelib chiqadi degan. 260 gram hosil bo'lgan eritma 260 gram eritma hosil bo'ldi, chunki erigan modda oshsa, eritmani massasi ham oshadi. Ana endi 20 gram xashinoch qo'shsam, bu erigan modda edi. Erigan modda hisoblanadi. Erigan moddan ustiga kelib qo'shiladi. Reaksiyadan qo'shilgandan keyin suv ortmaydi. Ana endi shakarli suvga shakar qo'shamiz. Shakar oshadi. Bizaga mana shu erigan moddasi kerak. Shuning uchun buni qo'shamiz ustiga. Dastlab qancha edi? 240 gram 30% edi. 240 gram 100%, 30% qancha desam, 72 gram erigan modda bor. Ustiga 22 gram qo'shilib 92 gram erigan moddasi bo'libdi. Jami eritma 260 gram 100%, 92 qancha desam, eritmani mas'ul ish kelib chiqadi. Keyingisi 38-sida faqatgina yuqoridagi masallarga o'xshaydi, faqatgina hajm zichlik berilgan, shuni to'g'rilab foydalanasiz. Keyin 40-masalada aytib o'tayapti. 11.2 gram kaliy oksid 488.8 gram suvda eritilganda hosil bo'lgan eritmani mas'ul ishini toping. Hosil bo'lgan eritmani mas'ul ishini topish uchun nima qilishim kerak? Hosil bo'lgan eritmani massasini topishni o'rgatganman oldingi darsda. 11.2 gramga qo'shilyapti. 488.8 gram eritma. 488.8 gram eritma qo'shsam 100% va mana bundan qandaydir A gram erigan modda kelib chiqadi. Mana shu A gramim qancha desam, eritmani mas'ul ishi degani. Demak, tushunarlar, 11.2 gram kaliy OH bordi, suv qo'shilyapti. Dastlabki moddalarni qo'shsam, hosil bo'lgan eritmani massasi kelib chiqadi. Hosil bo'lgan eritmani massasi 100%. Uni tarkibidagi erigan moddaning massasi qancha desam, eritmani mas'ul ish kelib chiqadi. Keyingisi 46-savolda aytayapti, 400 gram 8% eritmani tayyorlash uchun qancha natriy oksidi kerak deyapti. Menga qancha natriy oksidi kerak deyapti va hosil bo'lgan eritmani massasini berib qo'yilgan. Hosil bo'lgan eritmadagi natriy OH topsam va natriy oksidni ustiga X qo'yib top qo'ysam bo'ladi. 400 gram 8% degan 400 gramim 100%, 8% qancha desam 32 gram erigan modda hosil bo'lgan. Bu 32 gram erigan modda natriy OH. Natriy OH orqali topsam, dastlabki natriy oksidni massasi kelib chiqadi. 32 natriy oksidni molar massasiga ko'paytirib, 2 mol natriy OH, ya'ni 80ga bo'lsam, natriy oksidini massasi degani. Agar savollaringiz bo'lsa, bemalol jo'natishlaringiz mumkin. Faqatgina yaxshilab 2-3 martalab videoni ko'ringlar. Menimcha adashmasam, foiz konsentratsiyaga doir masalalarni tugatdik. Ana endi keyingilarini o'tamiz. Bu hozir birinchi qism bo'ldi. Buni davomini ham ko'ringlar. Agar
Dersimiz devam ettiramız. 13. dersimiz. Oldingi kısımda, yani şu 13. kısım, 13. dersi birinci kısımda sizlarga foiz konsentratsiya haqida ma'lumot berib o'tgandim va masallarni ham ishlab o'tganmiz. Mana endi nima uchun aynan mana shu konsentratsiyalarni yozib qo'ydim. Konsentratsiyalar o'z soni 5-6 ta. Aynan lekin mana shularni yozib qo'ydim. Eruvchanlik va malyar ulush bular konsentratsiya hisoblanmaydi, lekin bular ham baribir shu konsentratsiyaga o'xshagan narsa, lekin konsentratsiyani ichiga kiritilmagan, balki qaysidir kitoblarda kiritilgandir. Biz hozir foiz konsentratsiya, malyar konsentratsiya va malyar ulush va eruvchanlikda nima uchun yozganimni aytib o'taman. Bularning hammasida erituvchi va erigan moddaning massasiga va moliga bog'liq. Ya'ni massa moli degani siz massasini bilsangiz molni bilasiz, molni bilsangiz massasini bilasiz-ku, to'g'rimi? Sizga massadan molga o'tish muammo emas hozirgacha. O'rganganlaringizda ichidan u sizlarga ikkalikka o'qib qo'yaman. Shu uchun massa yo molga bog'liq bo'lganligi uchun hammasini bir qilib tushuntiraman. Sizlarga hammasi har xil narsa emas, hammasi bitta narsa bo'lib tuyulishi uchun. Va bitta 51-chi masalani ishlab tushuntirishim orqali 4 talasini bog'layman. Undan oldin sizlarga ozgina tushuncha beraman. Biz foiz konsentratsiyada eritma, erigan, erituvchini massasini topishni o'rgandik. Massasini bilgandan keyin albatta molni ham bilamiz. Ana endi malyar konsentratsiya nimaligini o'rgataman. Undan oldin yana bir narsa aytib o'tay. Konsentratsiyalarni o'rganayotganda ta'rifini yaxshilab o'rganib olinglar. Ya'ni ta'rif orqali siz konsentratsiyalarni tushunishlaringiz kerak. Ya'ni formula orqali emas. Formulani yozib, formulaga qo'ysanglar, u bilmayman, men uni to'g'ri qabul qilmayman, yaxshi qabul qilmayman. Ya'ni u formula yodlab olinadigan narsa. Formulani oxirida, misol uchun, birlashgan formulalar bor eritmalarda, uni siz o'zingiz keltirib chiqarishni o'rganishingiz kerak. O'rgatib qo'yaman baribir bitta ikkitasini. Keyin imtihonga kirganingizda siz mana bularni tushunib, o'zingiz mana shu hamma masalalarni proporsiya orqali ishlagan bo'lsangiz, imtihonga yoki imtihondan oldin masalalar va bu DTM testlar bo'ladi, o'shalarni ishlayotgan vaqtlaringiz o'zlaridan o'zlaringiz mana shu formulani keltirib chiqarib, hisob-kitob qilishni bila olasizlar. Ya'ni fikrlash darajalaringiz unga bemalol yetadi. Chunki formula mana shu proporsiyadan kelib chiqqan. Proporsiya bu asosi. Demak, tushunarli adashmasam, agar hozir sizlarga proporsiya degan nima formula degan nima degani, sizlarga agar formula bo'yicha o'rgatilgan bo'lsa, formula bu faqat sizlarga o'zim molib o'tkin haydashni o'rgatdim deganda, siz faqat molib o'tkin hayda bilasiz. Matizga o'tirsangiz hayda bilmaysiz. Ya'ni agar hozir men proporsiyada o'rgatsam, matizni ham haydab ketaverasiz, parkni ham, kerak bo'lsa traktor hammasi haydab keta bilasiz degan ma'noda o'zimni bu shaxsiy fikrim. Chunki ustozlarimiz shunday qilib o'rgatgan, shu uchun shunday bilaman men. Demak, malyar konsentratsiya bu nima? Malyar konsentratsiya bu 1000 gram erituvchida erigan moddaning moliga malyar konsentratsiya deyiladi. Demak, tushunarlar, 1000 gram erituvchida erigan moddaning moliga malyar konsentratsiya deyiladi. Demak, bizga nima kerak? 1000 gram erituvchida erigan moddaning moli. Demak, erituvchi erigan moddaning moli. Erituvchini massasi kerak va erigan moddaning moli kerak. Va bizda malyar konsentratsiyani keltirib chiqarib beradi. Malyar konsentratsiya bu hech narsani bildirmaydi. Ya'ni ko'p kamligini bildirmaydi. Xuddi aytdim, shakarni 5000 so'm degani bilan shakar ko'p kamligini bilmaydi. Shunchaki narxi balandmi, arzonmi, qimmatligini bilasiz. Va bu chiqqan konsentratsiya orqali ham, masalan, malyar konsentratsiyasi 2 chiqsa, siz qolganlari bilan solishtira bilasiz. Masalan, mana bu malyar konsentratsiyasi 3 dan kichkina, mana bu malyar konsentratsiyasi 1 bo'lganda katta deb solishtirish uchun kerak bo'ladigan qiymatlar bular aslida. Ya'ni ko'p kamligini bilmaysiz. Misol uchun spirtlarni oladigan bo'lsa 70% 80% spirt desa, 70% spirt desa, sizning hayolingizga ozgina spirt kelmas. Misol uchun bir barrelli nima deydi? Bitta katta 10 litrli baklashkada 70% spirt turibdi. Va bitta kichkinagina mana bu etil spirtda sotiladi-ku, o'shani idishchasida 80% spirt turibdi. Qaysi biri ko'p desam, 80% ko'p demas, 70%ni ko'p deysiz miqdori. Qaysini konsentratsiyasi yuqori desam, ham 80%ligini konsentratsiyasi yuqori deysizlar. Xuddi shunday, yana aytib o'taman, konsentratsiya bu kam ko'pligini bildirmaydi. Shunchaki kuchli kuchsizligini yoki bo'lmasa qaysidir joyidadi. Yo bo'lmasa konsentrlangan, konsentrlanmaganligini mana shunda va keyin foiz yuqori kamligida yo bo'lmasa solishtirishda kerak bo'ladi sizlarga. Shu uchun mana shu konsentratsiyalardan foydalaniladi. Ana endi malyar konsentratsiyada suvni massasi kerak, ya'ni suv deb bekorga yozmadim. Erituvchini massasi kerak, aynan suv emas. Suv ko'p ishlatilganligi uchun suvni yozib ketdim. Nima uchun erituvchi deb yozmadim? Chunki hozir men bir erituvchini massasi deb yozadigan bo'lsam, men erigan bilan o'xshash bo'lib qolib, erituvchimidi, erigan mi deb fikrlaringiz
Yani tarqoq bo'lib yurmasligi uchun suvni yozib qo'ydim. Birdan hayollarga erituvchi kelish uchun. 1000 gram erituvchida erigan modda nima bo'ladi? Ne topsam, molyal konsentratsiya kelib chiqadi. Men uchun u uchun o'zimda bor suvni olib qo'yishim kerak, o'zimda bor erigan modda nima bo'ladi? Bular balki x, y, z lar bo'lib ketsa, mana yerda qanaqadir tenglamalar bo'lib ketishi mumkin. Lekin o'sha tenglama mana shu joyiga qo'yadigan bo'lsak, molyal konsentratsiyani toping deganmi yo, uning ichidagi suvni toping deganmi, proporsiya qilib, hisob-kitob qilib olamiz degan. Ana endi molyar ulush bu nima? Molyar ulush erigan modda bilan erituvchini mollarini qo'shib bir deyman, ya'ni bir ulush. Erigan moddani moli qancha ulush desam, molyar ulush kelib chiqadi. Bu molyar ulush mol ulushni o'tganmiz-ku, to'g'rimi? Mol ulush bilan bir xil narsa. Faqat molyar ulushda mol ulushdan farqi bunda faqat eritmalar uchun ishlatiladi. Va faqat erigan moddani moli topiladi. Misol uchun molyar ulushini toping desa, siz suvda molni topa bilmaysiz. Misol uchun gazlarda o'tganmizki, gazlar aralashmasi beriladi. SO2 va CO2 misol uchun. SO2 va CO2 bittasi 2 mol, bittasi 1 mol. Mol ulushini toping desa, bittasi 0.666, bittasi 0.133 deb topa bilasiz. Ya'ni ikkalasini qo'shib 1, bunisi qancha, bunisi qancha deb hisob-kitob qilib bilasiz. Ha, bunda esa aynan erigan moddani molni ulushini topsangiz, molyar ulush kelib chiqadi. Tushunarlimi? Bunda erituvchisinikini topmaysiz. Faqat erigan modda topiladi. Shunisi bilan farq qiladi. Siz savol berishlaringiz mumkin. Mollarni qanday topamiz eritmani ichidan desa, men foiz konsentratsiyada undan oldin 12-chi darsda eritma, erigan modda erituvchini tushuntirdim, to'g'rimi? Massasini, molini topishdi. Massasini topdingizmi? U degani molini topdingizlar degan. Chunki molyar massaga bo'lib qo'ysanglar, mol kelib chiqadi degan. O'sha kelib chiqqan mollarni qo'shasizlar, bir, bunisi qancha desanglar, ya'ni erigan moddani moli qancha desanglar, molyar ulushi kelib chiqadi. Bu to'rttalasi bir-biri bilan bog'liq. Bunda ham massa shu erituvchi erigan modda, bunda ham erituvchi erigan modda, chunki qo'shib qo'ysanglar eritma degani, bunda ham erituvchi erigan modda, bunda ham erituvchi erigan moddani massalari bilan bog'liq. Qolgan konsentratsiyalarimiz aytganimdek eritmani hajmi bilan bog'liq. Shuning uchun keyin tushuntiraman. Ya'ni keyingi u nechinchi darsimiz bo'ladi? Xudo xohlasa 14-chi darsimiz bo'lar ekan. 51-chi masalani ishlaymiz. 51-chi masalada aytib o'tilyapti. 258 gram olyum berilgan. Mana shu olyumni bizga foiz konsentratsiya, molyar konsentratsiyasini, molyar ulushini va eruvchanligini, ya'ni sulfat kislotada SO3 ning eruvchanligini topishimiz kerak. U uchun nima qilamiz? Alohida-alohida topib olishimiz kerak. Bizga bu ma'lumot yetmaydi. Masalan, shartda yana bitta ma'lumot berilgan. SP3 va SP2 orbitallar nisbati 1:3 berilgan. Bo'lsin hay. SP3 bilan SP2 orbitallar soni mana shu olyum tarkibida 1:3 nisbatda bo'lsin. Shuni topishimiz kerak. Birinchi bo'lib qaysi biri SP3 gibridlanganligini, ya'ni SP3 gibridlangan orbitalga ega bo'lgan atomlarni topa olishimiz kerak. Mana bu SP3 orbitaliga bu bo'ladi, shunday. Mana shu uchalasida SP3 bor. Bunda, bunda va mana bularda hammasida SP2. Shu uchun sulfat kislotadan o'zimga x mol oldim. X mol oladigan bo'lsam, SP3lar qancha bo'ladi? 1, 2, 3. 3 ta atom SP3 orbitallariga ega. Nechta har bitta atomda nechtadan SP3 gibridlangan orbital bo'ladi? 4 tadan. 4 ta bo'lsa, 3 tasida 12 ta bo'ladi, to'g'rimi? Lekin bizada bitta molekula emas, necha mol molekula berilgan? X mol. 1 molida 12 mol SP3 bor. X molida 12x mol SP3 orbitali bor. Va bizada aytib o'tilyapti, 3 marta ko'p. Chunki 1:3 nisbat deganda SP3 12x bo'lsa, undan 3 marta ko'proq SP2 bor degan. Bu SP2. Sig'may qolmasa bo'ldi endi. 36x mol SP2 bor. Mana buning tarkibida 1, 2 ikkita atom SP2 orbitallarga ega. Nechta? 6 taga ega. Ya'ni 1 mol sulfat kislotasi ichida 6 mol SP2 gibridlangan orbitallar bor. X mol deysa 6x bo'ladi. 6x ni yerga tashlayman. 30x qoladi. To'g'ri hisoblayman, o'z adashmasam. 30x qoldi bizaga. Bu 30x mana bu aralashmani tarkibidagi SP2 orbitallar soni qoldi. Chunki jami 36x SP2 chiqdi. SP2 36x bo'lsa, bundagi SP2lar esa bundagi SP2lar qoladi. Bunda 30x mol SP2 bor ekan. Demak, molini topib olishim kerak. 1 2 3 4. 1 molini ichida 4 3 ga ko'paytiramiz endi, to'g'rimi? Chunki SP2larni topayman. 1 molini ichida 12 mol
SP2 bor. Doğru. Bir mol içinde. Sonra yemek aldık. 1, 2, 3, 4, 4 kere 3, 12. 1 molun içinde 12 mol SP2 var. 32'sin içinde kaç atsam 32 taksım 12 bo'ladi. Neçe çıkan bunun cevabı? 2 yarım çıkarken 2 yarım x. Yani 1 mol SO3'un tarkibinde 12 mol SP2 var. 30x SP2 bo'lsa kanca SP2 kanca SO3 bor deb topsam 2 yarım x bo'ladi. Demek 2 yarım x. Bu 2x çıktı, nimagadir 2 yarım x çıkıp oldu. Massasını o'zgartiramiz hozirondi. 1, 2, 3, 4, 12x, 3, veramiz 1, 2, 6, 30, bo'lamiz 12, 2 yarım x. Massasını o'zgartiramiz, xunukroq son bo'lib ketmasligi uchun, mana bu 298 qilishimiz kerak ekan. 298 gram aldık bundan. 298 gram deyip ayıtı ötüm de tasar klasına başladı. İki alasını masalarına koşsam 298 bol çıkıyor. Bunu mol x mol. 98 x boladı. 2 yarım x de 2 yarım x de 80'e grup etkiler diyen bucam 200 x boladı. İki alasını koşsam 298 x'ni topsam 1 kelib chiqadi. X1 degani sulfat kislota 1 mol bor degani va 2,5 ni x ga ko'paytiradigan bo'lsam buni mol kelib chiqadi 2,5 mol. Ana endi nima qilishimiz kerak? O'zlaringiz topasizlar foiz konsentratsiyasini ham, molalini ham, molarini ham, eruvchanligini ham. Men faqat tushuntirib o'taman. Eruvchanlik qanday topiladi? Bu suv faqat bizada aytib o'tayap, sulfat kislotadagi eruvchanligini toping SO3 deyapti. Demak, yozasizlar. 100 gram sulfat kislotada qancha SO3 erigan deb savol berasiz. Pastga sulfat kislotadan massasi qo'yiladi. 98 gramini ichida qancha bo'ladi? 2,5 mol. 200 gram bo'ladi. 98 gramda 200 gram beryapti. 100 gramda qancha deb topsanglar, eruvchanlik kelib chiqadi. Keyin esa foiz konsentratsiyasini topishlaringiz kerak. Mana bu erigan molda shuni foizini topamiz. Jami olyum 100%. Bu 98 bo'ladi. Bu 200 qo'shsa 298 100% erigan modda qancha 200 gram. 200 ni necha foiz sayla? Oliumni tarkibidagi SO3ni foiz kelib chiqadi. Ya'ni oliumni foiz kelib chiqadi. Kim molial konsentratsiyasini topish kerak. Molial konsentratsiya degan 1000 gram erituvchida erigan modda nima bo'ladi? Bizada erigan modda nima erituvchi nima? Suv, sulfat kislota. Sulfat kislotani erigan moddaga erituvchiga olib kelib qo'yamiz. 98 gram sulfat kislotada necha mol? 2,5 mol. SO3 erigan 1000 gram sulfat kislotada qancha SO3 erigan desak, oliumni molial konsentratsiyasi kelib chiqadi. Keyin esa molar ulushini topishimiz kerak. Molar ulushini topish uchun nima qilamiz? Ikkalasini molni qo'shamiz. 1ga 2,5 qo'shamiz, 3,5 ham 1 ulush. Tarkibida erigan modda 2,5 mol, o'sha 2,5 ham qancha desam, molar ulush kelib chiqadi. Mana shu ana endi masallar ishlashda davom ettiramiz. Sizga qisqacha molial konsentratsiya, u molar konsentratsiya emas, molar ulushi foizda eruvchanlikda bir-biriga bog'liqligini tushuntirib berdim. Unda davom etamiz keyingi masalani ishlashda. Savoldan boshlaymiz. 54-savolda o'qib beraman. Tarkibida 18.06 10^23 kislorod atomi bo'lgan 61 gram eritmadagi natriy sulfatning massa ulushini topishimiz kerak. Demak, natriy sulfatni massa ulushini topishimiz kerak. Kislorod tasi bor, 6.02 bo'lib molga o'tsak bo'ladi. Demak, natriy sulfati eritmasi bo'lgandan keyin eritmada har doim nima bo'ladi? Suv bo'ladi. Mana bu bir bor deganligini hamma biladi. Shunchaki biz hozir ishlatganimiz uchun tushuntirish uchun bir qo'yib qo'ydim. O'zi bir qo'yish bu ahmoqlik. Shuning uchun ustidan chizib qo'ydim. Demak, natriy sulfat suv aralashmasi bor, 61 gram. Shu aralashmada jami 3 mol kislorod bor. Bu degan jami aralashma massasini qo'shsam 61 gram bo'ladi degan, jami aralashmadagi kislorodlarni qo'shsam 3 mol bo'ladi degan. Demak, shu ishni qilsam bo'ldi ekan. Ikkita son bo'lsa x, y qilib noma'lum qilib topishda o'rgatganman oldingi gazlar mavzularida. Shu uchun qiyin bo'lmasa kerak. X mol natriy sulfat oldim, y mol suv oldim.
Natriy sulfatda tarkibida kislorod 4 mol, ya'ni 1 mol natriy sulfatda 4 mol kislorod bor, x mol natriy sulfatda 4x mol kislorod bor. Natriy sulfatda kislorod 1 mol suvda 1 mol kislorod bor, y molda 1y kislorod bor. Suvda kislorodni yozdim. Qo'shsam jami 3 mol kislorod bo'lishi kerak, 3 ga tengladim. Keyin jami aralashma massasini qo'shsam 61 gram bo'lishi kerak. 142, buni 1 mol massa x ga ko'paytirsam 142x bo'ladi. Suvni massasi 18, y ga ko'paytirsam 18y bo'ladi, qo'shsam 61. Y topsam 2.6, x topsam 0.1. X natriy sulfatni mol edi, 0.1 mol, 142 ga ko'paytirsam massasi 14.2 gram degani. Jami aralashma 1 ulush. 14.2 qancha desam 0.23 27 massa ulushi tashkil etyapti yoki bo'lmasa 23.27 foiz degani. Keyingisi 57-chi savolda 900 gram 90% sulfat kesida eritmasida 80 gram SO3 qo'shilsa, hosil bo'lgan eritmani foiz konsentratsiyasini aniqlashimiz kerak. Siz foiz konsentratsiyasidan tashqari hozir yuqorida o'tganimizda eruvchanligini ham topib ko'ring. Keyin esa malyar ulushini ham topib ko'ring, malyar konsentratsiyasini ham topib ko'ring va foiz konsentratsiyasini ham toping. 900 gram 90% degani. 900 gram 90% desa topib bilamiz. 900 gram 100%, 90% qancha desam dastlabki eritmaning tarkibiy qismi kelib chiqadi. 900 gram ichida 810 gram, ya'ni 90% sulfat kislota bor, sulfat kislota bor va 90 gram suvi bor ekan. Chunki 10% suv. Jami 900 gramda eritma, uni ustiga 80 gram SO3 qo'shildi. Hosil bo'lgan eritma massasi qancha? 980 gram. Nima uchun? Chunki men aytganman, hosil bo'lgan eritmani topish uchun dastlabki moddalarning massasini qo'shib, gaz va cho'kmani chiqarib tashlash kerak deb. Buni 12-chi darsda aytib o'tganman. Demak 980 gram hosil bo'lgan eritma shu jami 100%. Uni tarkibida erigan modda qancha deb topishim kerak? Erigan modda massasi nima edi u? Erigan modda reaksiyadan keyingi sulfat kislota. Reaksiyadan keyin sulfat kislota qani? 810 gram sulfat kislota qanday turgan bo'lsa turibdi. SO3 qo'shilsa nima bo'ladi eritmaga? Suv bilan reaksiya kirishadi. Agar SO3 ortib qolsa oliy hosil bo'ladi, suv ortib qolsa eritma hosil bo'ladi. Bizda suv ortib qolyapti. Shu uchun eritma hosil bo'ladi. 80 gram SO3, 18 gram suv bilan reaksiya kirishadi, 98 gram sulfat kislotani hosil qiladi. Reaksiyadan keyin 98 gram sulfat kislotasi hosil bo'ladi va 810 gram dastlabki eritmadagi sulfat kislotasi ham turibdi eritmaning ichida, ikkalasi qo'shilib jami reaksiyadan keyin eritmani tarkibida qancha bo'ladi? 908 gram sulfat kislotasi bor. Sulfat kislotasining foizini topsam, foiz konsentratsiyasi kelib chiqadi va siz yana eruvchanligini toping, malyar ulushi, malyar konsentratsiyasini toping va malyar ulushini toping. Adashmasam tushunarli. 64-chi savol. Savolni o'qib beraman, o'zlaringiz mustaqil ishlaysizlar. 64-chi savolda 0.55 mol oliyum 30% natriy OH bilan, mana 0.55 mol oliyum 30% natriy OH eritmasi, mana natriy OH eritmasi bilan to'la neytrallanib 40% o'rta tuz eritmasini hosil qildi. Shunda savolni sal o'zgartirganda, mana bu kerak emas bizga hozir. Shunda deyapti, natriy OH eritmasini massasini toping deb. Yo, bu ham kerak ekan bizga, adashma. 0.55 mol. Buni masalasi sal cho'zilib ketar ekan, savolni boshqacharoq beramiz. Mana bu qismi tushunarli bo'lgan bo'lsa, mana bu qismni o'chirib tashab, men tushuntirib beraman masalani shartini aytib. Kanalimiz tursin, kerak bo'lib qoladi. 64-chi savolda aytayapti, o'zgartirmaymiz, o'zicha qoladi. 0.55 mol oliyum natriy OH eritmasi bilan kirishib 30% to'la neytrallanib 40% o'rta tuz hosil bo'ldi. Shunda dastlabki oliyumni tarkibini aniqlang. Ya'ni biz dastlabki oliyum tarkibini aniqlashimiz kerak ekan. 0.55 mol 30% bu, hosil bo'lyapti 40%. Nima qilsak bo'ladi? 0.55 mol oliyum bor. 1 ga 2 nisbatda kirishgani uchun bu 0.55 bo'lsa, 1 ga 2 bo'lganligi uchun bu 1.1 mol bo'ladi. Natriy sulfati esa sulfat kislota bilan SO3 bilan 1 ga 1 nisbatda bo'lganligi uchun bular 0.55 bo'ladi. X qilib buni topadigan bo'lsam, bu ham 0.55 bo'ladi. Ya'ni 1 mol aralashmada 1 mol aralashma hosil bo'ladi. 0.55 dan qancha desam 0.55 mol aralashma hosil bo'ladi.
Ana endi natriy sulfatning massasi bor, bizga 0.55 mol, to'g'rimi? 142 ga ko'paytirsam nimasi kelib chiqadi? Moli bor. Molar massasiga ko'paytirsam massasi kelib chiqadi. Shu 40% ni tashkil etyapti reaksiyadan keyin. 100% topsam nima kelib chiqadi? 100% ni topsam hosil bo'lgan eritma kelib chiqadi. Hosil bo'lgan eritmani massasi degan nima degan? Dastlabki hamma moddaning massasini qo'shsam hosil bo'lgan eritma degan. Demak, mana shu hosil bo'lgan eritma kelib chiqdi degan dastlabki hamma narsani qo'shganim degani. Topamiz. Kelib chiqdi 195.55 bo'lamiz 0.4. 195.25 gram nima hosil bo'lgan ekan? Natriy sulfat eritmasi hosil bo'lgan ekan. Bu hosil bo'lgan eritma. Hosil bo'lgan eritmadan degani bu natriy OH eritmasi bilan oliyumni yig'indisi degan, to'g'ri? Chunki dastlabki hammasini qo'shsak hosil bo'lgan eritma degandik. Shundan natriy OH eritmasi massasini eritib tashlasam oliyumni massasi qoladi. Keyin buni x y qilib hisoblab qo'ysam bo'ladi. Natriy OH eritmasining massasi kerak bizga. Natriy OH'ning moli bor, 1.1 mol. 40 ga ko'paytiradigan bo'lsam 44 bo'ladi. Mana shu adashmasam 30% edi. Shu 30% ni egallayapti. 100% ni topsam nima kelib chiqadi? Dastlabki natriy OH eritmasi kelib chiqadi. Ya'ni sulfat kislota bilan kirishayotgan natriy OH'ning massasi qancha kelib chiqar ekan? 146.666 gram. Bu natriy OH eritmasi sarflanyapti oliyumni neytrallash uchun. Hosil bo'lgan eritma 195.25. Bu qanchadir oliyum bilan 146.666 gram natriy OH eritmasini yig'indisidan hosil bo'lgan. Demak, men hosil bo'lgan eritmadan natriy OH ayirsam, dastlabki oliyumni massasi kelib chiqadi. Ayiramiz 195.25. Ayiramiz 146.666. 48.583 gram kelib chiqdi bu dastlabki oliyum. Dastlabki oliyum mana bu. Demak, nima qilsak bo'ladi? Sulfat kislota va SO3 bor. Nolpnelik 5 mol. Massasi 48.583 gram. Uzr, 583 deb 538 yozman. 583 gram. X mol bundan olamiz, Y mol bundan olamiz. Mollarni qo'shsam 0.55 mol bo'lishi kerak. Massalarni qo'shsam 48.583 chiqishi kerak. X topaman, Y topaman. Nisbati 1 ga 1.16 kelib chiqar ekan. Mana shunaqa qilib hisoblab qo'yasiz, x y qilib. Xato ketib qolmadi, adashmasam. To'g'ri hisoblamiz. Bugungi mavzumiz tugadi. Bu 13-chi darsda davom edi. Savollaringiz bo'lsa, bemalol guruhlarimiz bor. Mana shu AIS kimyo, mana bu yerda yana nejni chera qilib guruh deb qo'yish beradigan bo'lsanglar, Telegramdagi guruhimiz. Shunda tushunmagan savollaringiz bo'lsa, yozishlaringiz mumkin. Agar o'zimizda guruhlarda bo'ladigan bo'lsanglar, shu o'zimizda guruhlarga savollarni berishlaringiz mumkin. U qaysi davrga to'g'ri keladi, buni bilmadim. Endi siz qaysi vaqtda ko'rayotgan bo'lishingizni ham aniq bilmayman. Shu uchun shu gaplarni aytib o'tayapman. Savollaringiz bo'lsa, yuborishlaringiz mumkin. Hammani o'qishlaringizga omad. Alloh har doimgidek ilmlaringizni ziyoda qilsin.